Yoshlar o'rtasida sog'lom turmush tarzini tatbiq etish, vatanparvarlik ruhida tarbiyalash hamda qutqaruvchilik kasbiga qiziqtirish maqsadida Toshkent shahar favqulodda vaziyatlar boshqarmasiga biriktirilgan 2-sektor yoshlar o'rtasida poytaxt favqulodda vaziyatlar boshqarmasi boshlig'i birinchiligi kubogi o'tkazildi. Tashkil etilgan musobaqada yoshlar arm wrestling, stol tennisi, shaxmat, shashka sport turlari bo'yicha o'zaro bellashdi. Qiziqarli kechgan bahslarda ishtirokchilar o'zlarining imkoniyatlarini sinovdan o'tkazib, g'oliblar aniqlandi. Musobaqa yakunida g'olib va sovrindorlarga hamda hayot faoliyati xavfsizligi o'quv markazida tahsil olib tamomlagan 2-sektor yoshlariga favqulodda vaziyatlar profilaktikasi targ'ibotchisi sertifikati va esdalik sovg'alari topshirildi. Shuningdek, tadbirda tezkor guruh qutqaruvchilari tomonidan har xil turdagi jismoniy mashg'ulotlar bajarilib, o'quv minorasiga tezlik bilan ishg'ol qilish narvoni orqali o'z chiqishlarini namoyish qilishdi.